viloyat kengashi raisi Shomurod Sattorov bilan chekka hududlarga o'rganishga chiqqanda kimdir isitish pechi, kimdir nogironligi aniqlangan farzandlarga uyda ta'lim olish uchun shart-sharoit doskalar so'raydi. Bu masalalarni demak, biz bitta narsani ochiq aytishimiz kerak. Moliyalashtirish tizimi mana 10-fevraldan boshlaydi. Men takror aytaman, hali yoshlar ittifoqini prezidentimiz aytgan tizimi 10-fevraldan joriy qilinadi. O'sha beriladigan pul 10-fevraldan tushib boshlaydi. Har viloyatga, har rayonga 20 million so'm pul beramiz degani, o'shani hisobidan bu tizimlar hammasi joriy qilinadi. Siz aytgan narsalarni rejalarga kiritgansizlar, lekin shunday bo'lsa ham mana shu o'tgan yillik qoldiqlari hisobidan biz muhtaram prezidentimiz yaratib bergan sharoit natijasida o'tgan yil 51 milliard qo'shimcha pul tushirdik. Men yil yakunida aytdim, o'sha puldan qolganlari hisobiga mana xudo xolosa ertaga Namangandagi yoshlar markazi ishga tushadi. Samarqandda yoshlar markazi juda katta qurilyapti. Mana talabalar shaharchasidagi O'zbekiston Milliy universiteti yonidagi madaniyat saroyi yoshlar markazi bo'ldi. U ham o'zini samarasini beradi. Juda katta ishlar qilinadi. Siz aytayotgan u savollarga hammasiga javob topamiz.